Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, прицеп ishqibozlari. Akalar, xudo xohlasa, прицеп larimiz tayyor bo'lib qoldi. Mini traktor uchun tayyorlantirilgan прицеп larimiz rama ko'rinishlari, konteyner materiallardan bo'ladi. Рессор larimiz 9 talik пачка рессор lar, ось larimiz российский буровой turbar, ступица diska 24 bo'lganiga doimgidek silindrlarimiz. Xullas, mana прицеп imiz yuk to'kish holatlari mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Yuk to'ka turganda silindrlarimiz mana shu holatda chiqadi, akalar. Bundan ortiq chiqmaydi silindrimiz. Прицеп imiz размер i eni 180, uzunligi 3 metr. Mini traktor uchun tayyorlangan ixcham прицеп. Mana ramalarimiz taglari. Akalar, kimga qanday прицеп kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar: 99 970 22 04, 24 ga 7 ishlaydi nomerlarimiz. Sifatli прицеп lar kerak bo'lsa, bizga aloqa chiqaverasizlar. 12 ta viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. 100% bitgan прицеп imiz mana shu holatda bo'ladi, akalar. Ramasi qora краска bo'ladi, bortlari ko'k, sariq, оранжевый, qizil, pushti, yashil sepib beraveramiz. Poliga tekizlik bosib berganmiz, silindr shlanka montajigacha bo'lgan, elektr chiroqlari, kabellar montaji bo'lgan. Bortlari to'ralasi ochiladi va olinadi. Bortini balandligi ko'pchilik so'raydi, 38-40 atrofida chiqadi. 38 bo'lgan bu прицеп imiz bortlari. Elektr chiroqlari yonadi. Отражатель lari kechasi ish beradi, xudo xohlasa. Balonlarimiz Kobaltli balondan, diskalarimiz 24 bo'lganiki UAZdagi tushaveradi. Ступица miz 24 bo'lgani. Круг larimizga bitta e'tibor berasizlar, mana bitta qo'lda shunday shunday aylantirasizlar, yumshoqligini ko'ryapsizlar, mana yumshoq. Xudo xohlasa, круг lari ham yumshoq, прицеп imiz aylanishlari, yurishlari yengil bo'ladi. Bu прицеп imiz ham ertaga 100% bitqizdirib, buni ham bitta videosini chiqarib ko'rsataman sizlarga. Лайк, подписка esdan chiqmasin. Kanalimizda obunachilarimiz soni 100 mingtaga yetganda bitta mana shunaqa прицеп imizni bittasini bitta obunachimizga tekinga shunday подарка qilamiz. Faqat лайк ni bosib, подписка ni bosib, комментарий yozib qo'yasizlar, akalar. Sotuvda плуг imiz bor, tayyor, ishga tayyor holatda. Narxini kelishamiz, aloqa chiqaverasizlar, chiroyli qilib yetkazdirib beramiz. 12 viloyatga доставка sini qilib beraveramiz kelishilgan narxlarda. Круг larimiz ham вообще zo'rlari kelgan. Xudo xohlasa, ko'ryapsizlar, четкий круг lar turibdi, yana 3 ta turibdi круг larimiz. Yana materiallarimiz kelgan, listlarimiz, xudo xohlasa, tayyormi. Прицеп imiz tagida listlarimiz bor. Bu прицеп imizga ham polini tekis list bosib beramiz, akalar. Bu прицеп imiz ham bortlari to'ralasi ochiladi va olinadi. Mana parizlarni chiqarib narigi tomonga solsalang, прицеп imiz o'ngga chapga ishlayveradi. Buni ulaydigan joylari tayyor bo'ldi, xudo xohlasa. Kimga qanday прицеп kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Akalar, ekranga nomer qo'yib qo'yamiz. 99 970 22 04. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangi Qo'rg'onda.